Assalomu alaykum, kanalimizga obunachilari va bizani kuzatib boradigan asbatbeshilar akalar, bugun bizlar sizlar uchun bir dona ona bala sigirimiz sotuvda. Joylashgan adresi Spitamin nohiyasini Kurkat qishlog'ida akalar. Rolikni oxirigacha ko'rib, barcha ma'lumotlarga ega bo'lib, agarda sizlarga shu bizga ko'rsatib o'tadigan ona bala sigir ma'qul keladigan bo'lsa, ekraniga nomerlarga telefon qilib, bemalol savdo qilib sotib olsalaringiz bo'lardi akalar. Bu orada akalar, bugun sizlarga ko'rsatib o'tadigan sigirimiz akalar, ikkinchi balasiga balachasi mana sizlar hozir ko'rib turganlaringdek 3 kunlik navoscha akalar. Navoscha balasi 3 kunlik, ikkinchi balasi yosh sigir akalar. Sutiga keladigan bo'lsa, tanasida 8 litr suti bor akalar. Yeb ichishiga qarab bu suti ko'payishi mumkin akalar. Agar yeb ichishi qancha yaxshi bo'ladigan bo'lsa, sut miqdori yana oshib bor akalar. Hozircha 8 litr suti bor akalar. Narx navosi agar sizlar bizani anchadan beri kuzatadigan bo'lsalaring, boshqa YouTube kanallarda agar kuzatsalar, bu sigirni 30 mingdan oshiq savdo bo'ladi deb qo'yishlari mumkin. Bizada sizlar uchun 28200 so'mni yana savdo bo'ladi deb sizlar uchun qo'yamiz akalar. Bozordan hamma joydan arzon narxda. Ko'ringlar, agar sizlarga ushbu sigir ma'qul keladigan bo'lsa, uydagilaringizni olib kelib, sog'aydigan odamni olib kelib, sigirni oldida kelib ko'rib, sog'ib ko'rib, barchasiga mana ishonch hosil qilib, savdo qilib sotib olsalaring bo'lardi akalar. Ko'ringlar, sizlar uchun mana bir dona ona bala sigir. Бародароне ки тоҷики тамошодоранд, имрӯз барои шумо як дона очабаччигои фурӯш дорем. Адресашон дар ноҳияи Спитамин, диҳаи Куркат қарор дорад. Дуюм зоишу бачаш 3 рӯза буғоча 8 литр шир дорад. Нархи навош бошад 28200 сомонӣ боз савдо мешавад. Хурду хӯрок, саломатиш, аҳлиш ба соҳибашон 100% гарантияш қатъӣ мефурӯшад. Харидорҳои аниқ пештида беморон смолгова савдо карданатон мумкин. 1 моҳ пеш касали яшурба ин ваксинаша гирифтагӣ. Bemalol natarsida xaridorlik qilishingizdan mumkin. Akalar, sizlarga bitta ma'lumotni aytib o'tib ketish esdan chiqibdi. 1 oy oldin bu sigir akalar shu oqsil kasaliga qarshi, ya'ni yashur kasaliga qarshi vaksinasini olgan. Bemalol qo'rqmasdan sigirni sotib olib, uyingizdagi molga olib borib qo'ysalaring bo'lardi. Ko'ringlar, sizlar uchun bir dona Spitamin nohiyasini Kurkat qishlog'idan ona bala sigir ko'rsatib o'tdim. Ma'qul bo'lsa sotib olasizlar yoki kerak bo'lsa shunaqangi sigir qidirib yurgan tanish bilishlarga shu video roligimizni jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.